Mana. Navbatdagi gilamimiz qalinligi qalin. Tuklari ham mana anchagina yaxshi. Mana shu qizlarga nasib qildi. Endi qo'yayotgandik, kelib qoldi. Birato'la egalari bilan qo'ydik. 4 kunga Xudo xolasa доставка sini qilib beryapmiz. Qobiljon, nechaga necha ekan bu? 3,5ga 6, 1 100 000ga 4 kilga internet ko'chaga ketyapti. Bo'pti, ketyapti. Mana Hozir sirasi o'rab qo'yamiz buni. buni videoga qo'ymoqchi edik. Yo'q, sotilmaydi уже. Qo'yayotgan yerimizda olib qo'yishdi. Ulgurib qolinglar sizlar ham. Xudo xolasa yana yangi qo'yamiz. Keyingisi 4ga 5 gilam bo'ladi. Xudo xolasa. Qizil gilomimiz bor keyingisiga.